Assalomu alaykum akalar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Qamash tumanidagi toqqa kelganmiz. Kimdir kelaman, dam olaman desa, Mayapkiga zo'r joy topib qo'ydi. Mana tog'lar ko'rib turganingizdek, archa, moshin keladigan joylar ham bor. Mana tog'lar. Kimdir kelaman desa, lokatsiya tashlab qo'yaman. Telegram kanalimizga o'ta olasiz. Kelib dam olib ketsa bo'ladi. Dam oladigan joylarimiz ham bor ekan. To'lov qilasiz, hamma narsasini beradi, kelib yeb ichib ketsangiz bo'ladi. Mana hozir archalarni ko'rsataman. Mana aka archalar, mana qorlar bor. Bemalol kelsalarsiz bo'ladi. Mana hozir o'zimiz ham kelganmiz, dam olgani bir moshin bo'lib. Kimdir qiziq bo'lsa, pastda Telegram kanal qoldiraman. Telegram kanaliga lokatsiya tashlab qo'yaman. Lokatsiyaga kelsalar, mana shunday joyga dam olib ketasizlar. Hozir polni manzarani ko'rsataman. Pastda ham qishloq bor ekan. Mana hozir qishloqlarni ko'ramiz. Mana pastda qishloqlar bor ekan. Kelib dam olaman desa bo'ladigan joy Mayapkiga. Mana yo'llar, mana aka qishloqlar, tog' archa, qorimiz ham bor.